Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Ma'lumki, so'nggi kunlarda mamlakatimizda o'tkir respirator kasalliklariga chalingan bolalarda Doc 1 Max siropini ichish natijasida o'lim holatlari kuzatilganligi barchamizni birdek tashvishga soldi. Hindistonning Marion BioNTech LTD kompaniyasida ishlab chiqilgan va Curamax Medical MCG tomonidan mamlakatimizga import qilingan ushbu dori vositasi farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligining dori vositalari, tibbiy buyumlar va tibbiy texnika ekspertizasi va standartlashtirish davlat markazi xulosasiga ko'ra me'yoriy hujjatda belgilangan talablarga javob bermasligi tasdiqlandi. Hozirgi paytda ko'pchilik yurtdoshlarimizda Sog'liqni saqlash vazirligiga ushbu mavzuga aloqador juda ko'plab savollar kelib tushmoqda. Quyida ularni qiziqtirgan eng muhim savollarga javob berib o'tamiz. Birinchi savol. Ijtimoiy tarmoqlarda Doc 1 Max voqeasini fosh qilgan tibbiyot xodimlari o'z vazifasidan ozod etilganligi yozilmoqda. Bu qanchalik asosli deb savol bilan murojaat qilibsiz? Samarqand viloyatida kuzatilgan holatda holatga aloqador bo'lgan 7 nafar tizimning mutasaddi va tibbiyot xodimi o'z vazifasidan olingan rost. Sababiki O'zbekiston Respublikasi Sog'liq saqlash vazirligi tomonidan ishchi guruh tashkil qilindi va ishchi guruh tomonidan Samarqand viloyatiga borib, bu holatni chuqur tahliliy o'rganish o'tkazdi. Tahliliy o'rganish natijasida mazkur xodimlar tomonidan qator kamchiliklar yo'l qo'yilganligi aniqlandi va shu sabab bu mutasaddi xodimlar lavozimdan ozod etildi. Ishchi guruhning chuqur tahliliy o'rganishi natijasidagi xulosasi huquqni muhofaza qilish organlariga taqdim etildi. Shuni ta'kidlab o'tishimiz kerakki, hududiy sog'liqni saqlash boshqarmasiga mazkur holat yuzasidan rasmiy xat juda kech kiritilgan va shu sababli qonunchilikda belgilangan tartibda tegishli choralar ko'rildi. Hozirgi kunda o'rganish jarayoni davom etmoqda va bu holat yuzasidan yana qo'shimcha ma'lumotlar kiritib boramiz. Keyingi savol. Doc 1 Max preparatiga o'xshash boshqa sirop vositalarini ichganda ham shunday holat kuzatilishi mumkinmi deb murojaat qilibsiz. Bugungi kunda Doc 1 Max va Curamax firmasining boshqa siroplari tarkibida ham chuqur o'rganilmoqda. Shu sababli yurtdoshlarimizdan shifokor ko'rsatmasiga binoan dori vositalarini dorixonalardan xarid qilinishini talab qilib qolamiz. Bugungi kunda Curamax firmasiga taalluqli bo'lgan Doc 1 Max va shukka o'xshash shamollashga qarshi bir qator siroplarni xarid qilmasligingiz va bolalaringizga bermasligingizni so'rab qolamiz. Farzandingizda har qanday kasallik alomatlari kuzatilganda, misol uchun shamollash yoki ich ketish yoki tana haroratini ko'tarilishi kabi turli xil alomatlar paydo bo'lganda, zudlik bilan tez tibbiy yordamni chaqiring yoki oilaviy shifokorga murojaat qiling va bu dori vositasini qabul qilishdan oldin shifokorlarning maslahatini oling. Shifokorlar bolaning yoshi, vazni va uning barcha ko'rsatmalariga qarab turib, bolaga kerakli bo'lgan dori vositasini tavsiya qilishadi. Keyingi savol. Biz oxirgi 10 kunda farzandimizga Doc 1 Max yoki shunga o'xshash preparatni ichirgandik. Hozirda xavotirga o'rin bormi deb savolga chiqibsiz. Da. Agar 10 kun oldin Doc 1 Max dori vositasini ichirgan bo'lsangiz, bugungi kunda bolangizda hech qanday xavotirli shikoyatlaringiz yo'q bo'lsa-da, o'zingiz yashab turgan hududda oilaviy shifokorga yoki tez tibbiy yordamga murojaat qiling. Ya'ni bolangizdagi holatni shifokorlar to'liq o'rganib chiqishi kerak. Dori vositasini tarkibidagi zaharli moddaning organizmga qanchalik ta'sir qilmasligi va bola qabul qilgan dozaga bog'liqligi ham bugungi kunda tasdiqlanmoqda. Agar Doc 1 vositasini qabul qilib, bugungi kunda bolangizning ahvoli yaxshi bo'lsa, shifokorlarga murojaat etganingizdan so'ng ular to'liq o'rganib, uni nazoratga oladilar.
Agarda bolangizda qandaydir o'zgarish kuzatilayotgan bo'lsa, tez tibbiy yordamga va Respublika shoshilinch tibbiy yordam markazining barcha hududiy filiallariga zudlik bilan murojaat qilishingiz so'ralandi. Sababiki bu bolalarda zaharli modda organizmiga tushganda kuzatilishi mumkin bo'lgan og'ir holat, o'tkir buyrak yetishmovchiligini, og'ir holatlarni qayta tiklash juda ham og'ir kechishi mumkin. Zudlik bilan murojaat qilganingizda bu bolalarni saqlab qolish imkoniyati kuchayadi. Keyingi savol. Tak, keyingi savolda yana bir narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak. Dog1max dori vositasini bugungi kunda dorixonalarda sotuvi taqiqlangan yoki yo'qligi haqida savol bilan murojaat qilingan. Dog1max dori vositasi bugungi kunda dori vositalarda sotuvdan olib tashlash belgilangan. Hozirgi kunda ba'zi bir ma'lumotlarga ko'ra bizda shunday xabarlar borki, ba'zi bir dorixonalarda afsuski bu Dog1max dori vositasi hali ham sotilayotgani ma'lum bo'lmoqda. Shu sababli agarda siz biror dorixonalarda shu dori vositasini sotilayotganini ko'rsangiz, O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi qoshida faoliyat yuritayotgan, kun-tun faoliyat yuritayotgan shtabning mas'ul xodimlariga murojaat qilishingiz so'raladi. Ya'ni quyidagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qilib, Dog1max ning dorixonada sotilayotgani haqida xabar berishingiz biz uchun muhim. Telefon raqami, ya'ni 998-99-807-66-60 telefon raqami kun-tun faoliyat yuritmoqda va sizning Dog1max haqidagi xabaringiz o'z vaqtida qabul qilinib, tezkor ishlar amalga oshiriladi. Keyingi va yakuniy savolimiz bu: bolalar orasida shamollash, diareya va tana harorati ko'tarilishi kuzatilganda Dog1max siropidan foydalanilgan. Endi qaysi dori vositalaridan foydalanish tavsiya etiladi deb murojaat qilibsiz. Dog1max dori vositasiga kelib to'xtaladigan bo'lsak, bu dori vositasining tarkibida shamollashga, ya'ni tana haroratini tushiruvchi paratsetamol vositasi va qo'shimcha vositalar bilan shamollashga qarshi sifatida qo'llanilgan. Bugungi kunda uning tarkibida zaharli modda aniqlangani bois bu dori vositalar rastalardan olib tashlandi. Lekin bolangizda tana harorati kuzatilsa, yuqoriligi kuzatilsa, diareya yoki boshqa shamollash alomatlari kuzatilsa, albatta o'zingizni oilaviy shifokoringizga yoki tez tibbiy yordamga to'g'ri murojaat qilishingiz kerak. Shifokorlar bolaning vazni, bo'yi, yoshi va uning organizmida kechayotgan holatdan kelib chiqib, bu dori vositasining tarkibidagi vositalarga o'xshash boshqa dori vositasini tegishli standartlarda belgilangan asosida tavsiya qiladilar. Shifokorlar kelgunga qadar bolangizni tana haroratini ko'tarilganiga sizga tavsiya qilamiz. Bolalarga ko'proq suyuqlik ichiring. Uy sharoitida qaynatilgan suvga ozgina shakar va tuz qo'shganda bolalarda shu suvning organizmiga singishi va suvsizlanishni oldini olishga yordam beradi. Shu bilan birga ko'proq suyuqlik ichirib, organizmga tushgan virus, bakteriya, turli xil toksinlarni yuvib chiqarishga biz uy sharoitida yordam bergan bo'lamiz. Shifokorlar kelgandan so'ng bolaning holatidan kelib chiqqan holda uning salomatligiga oid bo'lgan to'g'ri davo tavsiyalarini to'g'ri olib borsak, bolalarda hech qanday zaharlanish yoki turli xil asoratlanishlar kuzatilmasligi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.